her biringizden şu iltimosumuz bo'ladi ki azizlar. Duo so'raganingiz ko'p farzandingiz uchun. Lekin farzandingizni o'sha maqomlarda ko'rishlik uchun u asl holat bu sizdan talab qilinadi. Siz avvalo o'sha talabga javob beradigan bo'ling, keyin farzandingizni qanday kim bo'lishligini Alloh taolodan yuqorida aytganimizdek albatta so'rayvering. Tariximiz o'tgan o'sha albatta ulamolarning hayoti bu misolda to'lib ketgan. Har birlari ham o'g'illarini o'sha voyaga yetkazishlari uchun aynan Ahmad ibn Hanbalni eslang. Ahmad ibn Hanbal rahimahullohu taolani onalari qarang. Mushtibar bir ona. Otalari o'tib ketganligi uchun ona o'sha yo'lni davom ettirgan. Balkim Ahmad ibn Hanbal hakaza robbatni ummi deya onalari bilan faxrlanib shunday deydilar. Men o'sha 9-10 yoshlarimdaman. Bomdod namozi o'sha sovuq kunlarda ham keladigan bir kechalarda onam kelardilar. To'shagimni, yotog'imni yoniga o'tirardilar. To'g'ridan kelib, "Ho Ahmad!" demasdilar. Biz buni otalarni ba'zi bir uyg'otgan holatlarni o'zimiz ham yaqinlarimizdan eshitganmiz. "Ho Abdulloh, tur!" Yo'q, unday emas. Unday emas. Mana rahmatli otam xuddi mana sizga aytganimdek, o'zim otamda ko'rganman bu yumshoqlikni. Uzoqdan kelardilar. "Alijon, ho Alijon, men hattoyinki otamni shu so'zini yaxshi ko'rganligimdan nima derdim, indamay turardim. Yana aytsinlar, chunki yoqardi menga. Farzandingizni uyg'otganda hattoyinki, "Ho bola, turmaysanmi? Quyosh chiqib ketdi." U xato. Xato u bola o'sha paytdan nafratlanib boshlaydi. Ertalab barakotlar tushadigan bir paytda bola sizdan nafratlanadi. Shu kerakmi sizga? Yo'q. Ahmad ibn Hanbal aytadilarki, onam kelardilar. Sezar ekanlar o'zlari. To'shagimda yotog'imning yoniga o'tirardilar va biroz muddat istig'for aytardilar. Qarang. O'tirib o'sha majlisni Allohning rahmatiga to'ldirar ekanlar. O'tirib yonimda o'tirib istig'for aytib, tasbih aytardilar. Allohga hamdlar aytardilar. So'ngra o'g'lim Ahmad, namozni o'qiymizmi deya onalar qanday xitob qiladilar. Shu yumshoqlikda meni sibalab uyg'otardilar. Albatta men erkalanib onamda bunday muomalasidan xursand bo'lib kuchga to'lib uyg'onardim. Keyin qishda sovug'ida chiqarib meni torat qildirardilar tashqarida va torat qilishligim bilan o'zlarini o'sha yungli ro'mollariga o'rab ko'tarib 9 yosh bolani olib kirardilar, quritardilar va qo'limdan olib ertalab bomdod namozida jamoatga olib kirardilar. Bomdod namozini jamoatda o'qitirardilar va o'zlari chiqib meni chiqishligimni kutib turardilar. Bomdod namozidan mana shunday meni tarbiyamni boshlaganlar. Bundan ulamolar aytadilarki, agarda kimda-kim farzandini ulamo qilmoqchi bo'lsa, bir mazhab boshi kabi Abu Hanifa, Imom Shofi, Imom Ahmad, Imom Moliklar kabi ulamo bo'lsin desa, uni tarbiyasini erta bomdoddan boshlasin deganlar. Chunki Ahmad ibn Hanbalning onasini ko'rdingiz, mana bomdod namoziga o'zlari ota yo'qda. O'zlari qo'llaridan ushlab olib chiqar ekanlar. O'shaning uchun ham Ahmad ibn Hanbal bo'lgan va har bir yuqorida aytganimiz kabi ulamolarimizni har birlarini ota-onalari o'zlarida salohiyatli holatlar bo'lganligi uchun, o'zlari solihlar bo'lganligi uchun ham farzandlari mana shunaqa solih ulamo bo'lgan. Va undan keyingi tarbiyalarimizda aynan mana yozimiz ham o'tib ketdi. Afsuski kimlar foyda oldi? Kimlardir balkim ko'plarimiz Alloh asrasin zarar qildik. Va undan so'ngra siz bu tarbiyani berib o'zingizda salohiyat, taqvoni topganingizdan keyin ko'ring, bolangiz kim bilan do'st, kim bilan oshna, sinfdoshlardan so'rang. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam har biringiz mu'minlarga aytganlar. Biz sizga aytganlar, har biringiz o'zini birodarini dinida. Ya'ni birodaringiz qaysi axloqda, qaysi dinda, qaysi iymonda bo'lsa, qaysi bir taqvo holatda bo'lsa, farzi o'sha bizi farzandlarimiz o'zlarini yurayotgan do'stlarini aynan dinida bo'ladi. Har biringiz qarasin, man yuholil, kim bilan do'st, oshna bo'lib bordi keldisi bor. Har birimizni demak yonimizdagi do'stimiz agar salohiyatli, iymonli bo'lsa, biz shundaymiz. Alloh asrasin fosiqlardan bo'lsa, bir kunmas bir kun uning fosiqligi, uning fujuri, uning yomonligi so'zsiz bizga albatta ta'sirini o'tkazadi. Farzandlarimizni keyingi e'tiborimiz shu bo'ladiki, mana mavzumiz nima bo'lyapti? Jamiyatdagi o'sha illatlar, yoshlarni o'sha kasalliklardan asrashi deyilganda aynan bu narsani qasd qilib mana shu
nima bizga yuborilgan tezislarda ham aytilyapti. Ota-onalar o'sha faqat uyda emas, tashqaridan kelganda ham so'rashlik kerak. Kulgu tabassumlardan kutib olishligimiz kerak va o'sha do'stlari kim, kimni oshnasi, u tashqarida, o'qishida, maktabida, ko'chasida, sportida yurgan bir yo'lida kimlari bilan yuribdi, buni albatta tekshirib nazorat qilishligimiz kerak. Albatta tekshirib nazorat qilishligimiz kerak. Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'sha yaxshi do'stni va yomon do'stni juda ham bir go'zal misollarda bizga berganlar. O'sha yaxshi do'stni nimaga o'xshatganlar? Mushki ambar sotuvchi bir shaxsga o'xshatganlar. Mushki ambar sotuvchi bilan agar do'st bo'lsangiz, undan mushki ambar sotib olasiz yoki u o'zi bir himmatdan sizga hadiya qiladi. Eng ozida uning o'sha xushbo'y hidlaridan sizni tanangizga o'tib oladi. Bu endi yaxshilikdagi do'st. Alloh asrasin, yomonlikdagilar nima bo'ladi? Ularni o'sha nimaga o'xshatdilar? Temirchini o'shalarga puflatadigan, havo puflatadigan asbobga o'xshatdilar. Uni shunaqa puflagan paytda bo'lmaganda sizni albatta bir xushbo'y, bir badbo'y hidi bilan badaningizda, jasadingizda qolib, avvalasi o'sha haligi havosini puflagan paytda temir uchqunlari, olov uchqunlari kelib kiyimingizni, libosingizni kuydiradi, uni eng bo'lmaganda kichkina bir miqdorda teshadi. O'shanga o'xshatib payg'ambar alayhisolatu vasallam jamiyatimizni tuzalishligi, mana shu bolalarimizni tarbiyasida agar yomonlarga qo'shsak yomonlardan bo'lib qolishligi, yaxshilarga qo'shsak yaxshilardan bo'lib qolishligini oddiy biz usiz tushunadigan darajadagi bir sodda misollarda hatto payg'ambar alayhisolatu vasallam bizga berdilar. Bo'lib ham bolalarimizni hozirgi kundagi nazorati mana u telefon degan u aslida kimdir foydasiga ishlatsa, mana ukalarimiz yozyaptilar. Amr-i Marif'ni yazıp faydalanışları muhakkak. Lekin kimlerdir hazırı günde bana yaşlar nazarat kılın. Yaşların hemmesi bana şu telefonunu içine şoğu bakın. Keledi, mektebine hem op getirdi. Mektebinden keliyatıp avtobuzda keliyatsa onda körledi. Ders, hayal, bütün ilim hemmesi telefonun içine. Afsus, afsus bana körü yapsız içtimai tarmaklarda. Bulubam Avrupa ülkelerden, bu Rusya'lardan başlangan balalar bizi Özbekistan'ımızda hem kirib kelmoqda hali internetlardagi o'yinlar. Bu hammasi balo nimadan? Ular qilaveradi. Ular shuni qalbi qaro, qalblari qorayib ketib, iymondan uzoq bo'lgan birlari. Biz endi iymonda turib-turib o'zimizni o'zimiz nazorat qilmasak, ularniki so'zsiz o'sha internetlar orqali bolalarni tafkirini buzib, aslida bolalar nima bo'lishi kerak? Bolalar o'sha tarbiyada, iymonda, kelajakda bir narsani o'ylaguvchi, ixtiro qilguvchi bo'lib o'sishlikni o'rniga ana o internetda vaqtlarini ketkizib, shu darajada Alloh asrasin o'zini o'zi o'ldirayotganlar ham bo'lyapti. Buni sababi biz ota-onalar. Biz ota-onalar qo'llariga hali telefonlarni olib berib qo'yamiz. Biz ota-onalar telefonda nimani ko'rib, nimani o'rganyapti, nazorat qilmaymiz. Natijada so'rang, ko'ring, ijtimoiy tarmoqlarda o'sha internet yo'lda halok bo'lganlarning hammasini o'sha ota-onalarni beparvoligidan. Bugundan e'tiboran hammalaringizga tavsiyam, avvalambor mana o'zimni nafsimga aytaman, siz bolalaringizni nazorat qiling. Qo'llarida telefon bo'lgan bolalarni nazorat qiling. Ayniqsa u 18-17 tepasida fikrlari ochilib qolgan bolalar, mana bu namozxonlarga aytamiz. Haligi dinini o'rganaman deb turib har xil yo'llarga kirib ketayotganlar bo'lyapti. Juda ham ehtiyot bo'ling. Bu qarang, bu islomni aytyapti-ku, demak, ota-onalar aldanib qolyapti. Bu hadisni aytyapti-ku, Qur'onni aytyapti-ku, deya Qur'on hadis deb turib fikringizni buzib olayotgan bir toifalar, bir jamoatlar bo'lyapti. Buni juda ham ehtiyotkorlik bilan, agar u Qur'onni aytib turgan bo'lsa, keling domlangizdan so'rang. Domla mana buni oyatda aytyapti-ya. Domla mana bunaqa qilyapti-ya, deya bir og'iz so'rang. Hadis desa, Qur'on desa, ana u shariatdan ekan desa, birdaniga to'g'ridan-to'g'ri olmoqligimiz kerak. Uni bilib, asl aytilayotgan, undan maqsad nima, har birini bilishligimiz kerak.